Ana endi 63 savolga qaraymiz. Bizda reaksiya berilgan. Reaksiya bo'yicha shunaqa pluton yemirilgan. Ushbu yadro reaksiyada 72 pnegmatura 10^18 dona elektron hosil bo'ldi. Masalan, shartda bitta son aytilib, nimandir toping desa, birinchi tenglashtirilishi kerak bo'ladi deb tushuntirib o'tdim bu oddiy masallarda. Demak, x bilan y topib olishimiz kerak. Bizga qaysi tomonda 0 bo'ladigan bo'lsa, o'sha tomonni topa olsak bo'ladi. Ya'ni alfani ikki taraf 4 2. Demak, bu orqali emas, elektron orqali topsa bo'ladi. Elektron tepasi 0, pasti -1. Demak, birinchi bo'lib yuqorini tenglab nimanidir topib olsak bo'ladi. Chap taraf 245, o'ng taraf ham 245 bo'lishi kerak. Vismut 214, qo'shamiz alfa 4 ko'paytirilgan x 4x bo'ladi. Qo'shamiz y ni 0 ga ko'paytirganda, mana shu 0 bo'lgan vaqt y ga ko'paytirilgan vaqt 0 bo'lib ketadi. Agar y da mana bu qanaqadir son bo'lganda y bo'lardi, bitta tenglamada ikkita noma'lum bo'lib, noma'lumni topa olmasdan qolar edik. Ana endi 3 ni 1 ga ko'paytiramiz, 3. 214 ga 3 dan qo'shamiz 217, bu tarafga minus bo'lsa 245 dan ayiramiz 217 ni. Ya'ni 45 dan 17 ni ayiring degani, 28 bo'lam, 28 ekan. 28 teng 4x, x teng 7. Demak, x 7 kelib chiqdi. Mana buni o'rniga bemalol 7 qo'ysam bo'ladi. Ana endi y ni topib olaman. Ya'ni past orqali topsam bo'ladi endi. 94 teng bo'lish kerak o'ng tarafdagi yadro zaryadlari yig'indisiga. 83 qo'shamiz alfa 7 kar 2 14 qo'shamiz y ko'paytirilgan minus 1 minus y bo'ladi. Qo'shilgan minus y 3 kar 0 0. 0 ni qo'shish shart emas. 83 ga 14 ni qo'shamiz. 83 plus 14 97 ekan. 97 bu tarafga minus bo'ytadi. 94 dan 97 ni ayirsak minus 3 teng minus y qoldi bu tarafda mana. Demak, y teng 3 bo'lar ekan. Minuslar qisqarib ketib. Demak, y 3 bo'ldi. Ana endi bizdan so'ragan reaksiyada parchalangan plutoniyning miqdorini toping. Ya'ni mana bu plutoniyning milligramini topishimiz kerak. Pastida 245000 qo'yamiz. Milligram. Elektronlar soni bor. 72.24 ko'paytirilgan 10^18. Pastda 3 ko'paytirilgan 6.02 10^23. Ana endi buni bunga ko'paytirib, bunga bo'lamiz. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketadi. 72.24 ni buni ko'paytirilgan holatda yozsak, mana nollar bilan qulayroq bo'ladi hozir. 72.24 ko'paytirilgan 10^18 ko'paytiramiz 245000 ga. 245 1 2 3 bo'lishimiz kerak. 3 ko'paytirilgan 6.02 10^23 ga. Birinchi 10^10larni qisqartirib yuboramiz. 10^18 18 dan 0 ketdi. Mana bu 3 dan 0 ni ham o'chirib tashlayman 245000 ni. 18 3 dan 0 yana 19 20 21. 3 ta 0 ketdi yana. Jami 21 ta 0 ketdi. Demak, mana bu 23 imiz ham qisqaradi. Bu bilan birga nechi qolar? 3 qoladi pastda. Chunki 2 qolar ekan. Chunki 21 ta 0 tepadan qisqardi, pastdan ham 21 ta 0 qisqarish kerak, 2 qoldi. 2 degani 6.02 dan 2 ta virgul suriladi. 1 2 602 qoldi. Yozib oladigan bo'lsak, 72.24 ko'paytirilgan 245 taqsim 3 ko'paytirilgan 6.02. 3 ni 6.02 ga ko'paytirib yuborib yozaman birdaniga. Taqsim 3 ni 6.02 ga ko'paytirsam 18.06. 18.72.24 bilan 18.06 qisqaradi, 4 qoladi. 4 ni 245 ga ko'paytiradigan bo'lsam milligram kelib chiqadi. Topamiz. Demak, 4 ko'paytirilgan 245 980 kelib chiqdi. Demak, 980 milligram bo'lar ekan. Qayerdadir xato hisobladikmi deyman. Ha, mana bu joyda 2 ta 0 qolib ketgan ekan. 980 milligram bo'lmaydi. Mana bu 18.06 bo'lmaydi. Mana bu joyda 2 ta virgul surganimiz uchun bu 1806 bo'ladi. 1806 bilan qisqargandan keyin mana 0.04 bo'ladi. 0.04 ni 245 ga ko'paytirsak 9.8 bo'ladi keyin. Demak, to'g'ri javob 9.8 milligram bo'lar ekan.